Samarqanddan haqiqiy zot toza австрийский sigir so'raganlar uchun ajoyib taklif, do'stlar. Ikkita sotiladigan toza qonli австрийский sigirlarimiz bor. Dehqon o'zidan olaman deganlar uchun akamiz pul zarurligi uchun sotaman deyapti. Bittasi, do'stlar, mana qornida bolasi, bunisini, do'stlar, bolasi bor, bo'g'oz. Mana bunisi tagida buqachasi bor, do'stlar. Emib turgan, to'rtta emchak sutiga javob beriladi. 1 litr mana. Sigir hech qanaqa, do'stlar, to'rtta emchagiga sutiga javob beriladi. 30 litrdan 35 litrgacha bemalol sutni, do'stlar, beraveradi. Buqachasi bilan birgalikda bunisini narxi 75 million so'm, kami bor savdosi bilan qo'yilyapti, do'stlar. Mana bunisi bo'ladigan bo'lsa, 55 million so'm, kami bor savdosi qo'yilyapti. Samarqandda, do'stlar, bunaqasi kamdan kam sotuvga chiqadi. Dehqonni o'zidan olaman deganlar uchun zo'r taklif. Sog'ilish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin, do'stlar. To'rtta yillik ham javob beriladi. Mana dehqon akamiz o'zlaridan, Samarqand, Tayloq, Bog'izog'ondamiz biz. Manzilni ham aytib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Sigirni bemalol yosh bolalar ham kelib sog'ib ketishi mumkin ekan.